Assalomu alaykum hurmatli soliq to'lovchi. Biz sizga ushbu video rolik orqali 2022-yil 1-yanvardan amalga kiritilgan aylanmadan olinadigan soliq hisobot shaklini to'ldirish tartibi bo'yicha video o'quv qo'llanmasini namoyish etamiz. Hisobot shaklini to'ldirish va yuborish may.soliq.uz orqali elektron raqamli imzodan foydalangan holda amalga oshiriladi. Bunda shaxsiy kabinetga kirgandan so'ng yuridik shaxslarning hisobotlarini yuborish bo'limiga o'tiladi. Elektron shakllardan kerakli bo'lgan aylanmadan olinadigan soliq hisob-kitobini tanlab olamiz. Soliq hisobot shaklidan o'zingizga kerakli bo'lgan yil, soliq davri, hisobot turi belgilanadi. Shundan so'ng hisob-kitob ko'rsatkichlari to'ldiriladi. Diqqat! Ushbu hisob-kitob soliq to'lovchilar tomonidan yil boshidan o'sib boruvchi yakun bilan so'mda to'ldiriladi. Aylanmadan olinadigan soliq hisob-kitobining 4-9 ustunlarda faoliyat turlari soliq to'lovchi tomonidan mustaqil ravishda shakllantiriladi. Eslatib o'tamiz, chakana savdo va umumiy ovqatlanish sohasidagi mustaqil yuridik shaxs bo'lmagan turli aholi punktlarida joylashgan bir qancha nuqtalarga ega soliq to'lovchilar ular bo'yicha alohida hisob yuritishi hamda soliq to'lovchilarning tegishli toifalarini tanlashi lozim. Tovarlarni realizatsiya qilishdan olingan daromad 010 satriga faoliyat turlari bo'yicha soliq kodeksining 463 moddasiga binoan soliq solish obyekti sifatida qaraladigan daromadlar miqdori ko'rsatiladi. Bunda hisob-kitobning birinchi ilovasini 020 va 030 satrlar yig'inisidan kelib chiqib, ma'lumotlar faoliyat turlari tanlangan ustunda ko'rsatilishi lozim. Aks holda hisobotni jo'natish cheklanadi. Hisob-kitobning 011 satri faoliyat turlari bo'yicha tushumning tovarlarni realizatsiya qilishdan jami tushumdagi salmoqdan kelib chiqib, avtomatik tarzda hisoblab chiqariladi. Hisob-kitob shaklining 020 satri boshqa daromadlar hisob-kitobning 1 ilovasining 040 satri ma'lumotlari asosida asosiy faoliyat turida avtomatik tarzda shakllanadi. Bunda boshqa daromadlar, shuningdek hisob-kitobning 1 ilovasidagi daromadlari elektron hisob-fakturadagi ma'lumotlar asosida avtomat shakllanadi. Aylanmadan olinadigan soliq hisob-kitobining soliq solinadigan jami daromad nomli 030 satri avtomatik tarzda hisob-kitobning 010 va 020 satrlari yig'indisidan kelib chiqib hisoblab chiqariladi. Hisob-kitobning soliq solinadigan jami daromadning kamaytirilishi nomli 040 satri hisob-kitob shakliga 2 ilovaning 010 satridagi summaga teng miqdorda faoliyat turlaridan kelib chiqib shakllantiriladi. Aks holda hisobotni jo'natishda xatolik yuz bergan holda jo'natish cheklanadi. Hisob-kitobning soliq solinadigan baza nomli 050 satri ma'lumotlari avtomatik tarzda 030 satri summasidan 040 satrida keltirilgan summalarning ayirmasi orqali hisoblab chiqariladi. Hisob-kitobning 060 satriga faoliyat turlari bo'yicha belgilangan tegishli soliq stavkalari avtomatik shakllanadi. Hisob-kitobning tuzatish kiritilgan soliq stavkasi nomli 06-01 satrida tuzatish kiritilgan stavkalar hisob-kitobning 3 ilovasi soliq stavkasiga tuzatish kiritish bo'yicha hisob-kitob ma'lumotnomasi 040, 050 va 120 satrlari ma'lumotlaridan kelib chiqib belgilanadi. Hisob-kitobning 070 satrida hisoblab chiqarilgan soliq solinadigan baza va belgilangan stavkalardan kelib chiqib, avtomatik tarzda aylanmadan olinadigan soliq summasi aniqlanadi. Hisob-kitobning 07-01 satrida 2023-yil 1-yanvarga qadar Davlat soliq xizmati organlarida ro'yxatga qo'yilgan onlayn nazorat kassa mashinasining har birini xarid qilish, o'rnatish va ishga tushirish bilan bog'liq xarajatlar summasi ko'rsatiladi. Hisob-kitobning hisobda turgan joyi bo'yicha nomli 080 satri hisoblab chiqarilgan aylanmadan olinadigan soliq summasidan kamaytiriladigan soliq summasini chegirish orqali avtomatik tarzda shakllanadi. Hisob-kitobning jami daromadlar nomli 1 ilovasi 4 ga bo'linadi. Jumladan 010 satrida hisobot davrida amalga oshirilgan faoliyat turlari bo'yicha 01-01 satr elektron hisob varaq fakturalar, 01-02 satr onlayn nazorat kassa mashinasi, 01-03 satr marketplace, 01-04 satr bojxona yuk deklaratsiyalari ma'lumotlariga asosan avtomat, 01-05 satrda boshqa daromadlar soliq to'lovchi tomonidan qo'lda to'ldiriladi. Bunda jami daromad summasini yig'ishda xarajatlarni qoplash bo'yicha hamda qo'shilgan qiymat solig'ini to'lashga o'tgan davrda yozilgan elektron hisob varaq fakturalar, marketplace bojxona deklaratsiyalari, onlayn nazorat kassa mashinalari ma'lumotlari hisobga olinmaydi. Eslatib o'tamiz, Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 14 avgustdagi
489 sonli qaror 18 bandiga asosan vositachilik va topshiriq shartnomalari hamda vositachilik xizmatlari ko'rsatishga oid boshqa shartnomalar bo'yicha vositachilik xizmatlari ko'rsatadigan soliq to'lovchilar tomonidan belgilangan shakldagi elektron hisobvaraq fakturalar to'ldirilishi lozim. Aks holda mazkur faoliyat bo'yicha olingan jami daromad soliq solinadigan baza sifatida hisob-kitobning 010 satri 3 ustunida avtomat shakllanadi. Birinchi ilovaning 020 satriga 0201, 0202, 0203, 0204 satrlaridagi summalari avtomat yig'iladi. Hisobotning birinchi ilovasidagi 0201 satri shu ilovaning 010 satridan 0202, 0203, 0204, 030, 040 satrlarini ayirishdan avtomatik shakllanadi. Bunda 0202 satrda vositachilik va topshiriq shartnomalari hamda vositachilik xizmatlari ko'rsatishga oid boshqa shartnomalar bo'yicha vositachilik xizmatlari ko'rsatadigan soliq to'lovchilar uchun haq summasi ko'rsatiladi. 0203 va 0204 satrlardagi summalar elektron hisobvaraq fakturadagi ma'lumotlar asosida avtomat shakllanadi. 030 satrda realizatsiya sifatida qaraladigan daromadlar yig'iladi. 0301, 0305 satrlarda elektron hisobvaraq fakturada daromad turini belgilash, 0306 satrda daromad turi ko'rsatilgan bir taraflama elektron hisobvaraq fakturadagi ma'lumotlar avtomatik shakllanadi. 040 satrda O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksining 297 moddasi 3 qismining tegishli bandlarida ko'rsatilgan daromadlar yig'iladi. Shuningdek, 0401 va 0404 satrda elektron hisobvaraq fakturada daromad turini ko'rsatish orqali hamda 0402, 0403, 0405 satrlarda daromad turlari ko'rsatilgan bir taraflama elektron hisobvaraq fakturadagi ma'lumotlar avtomatik shakllanadi. Hisob-kitobning soliq solinadigan jami daromadning kamaytirilishi nomli ikkinchi ilovasi 2 bo'limdan iborat. Birinchi bo'limda O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksining 464 moddasiga muvofiq soliq solinadigan jami daromadning kamaytirilishi mumkin bo'lgan daromadlar aks ettiriladi. Ikkinchi bo'limda me'yoriy huquqiy hujjatlarga asosan soliq solinadigan bazani aniqlashda chegirib tashlanadigan daromadlar summasi aks ettiriladi. Soliq solinadigan yalpi tushumning kamaytirilishi lozim bo'lgan jami daromadlar summasi mazkur ilovaning 010 satrida jamlanadi. Mazkur ilovaning 0201 satrida elektron hisobvaraq fakturada daromad turini belgilash orqali avtomat shakllanadi. 0202 hamda 0207 satrlarda elektron hisobvaraq fakturalarida MIHIK kodini kiritish orqali avtomat shakllanadi. 0203, 0205 va 0206 satrlardagi ma'lumotlar soliq to'lovchi tomonidan qo'lda to'ldiriladi. 0204 satrda tovarlarni eksport qilishdan olingan daromadlar umumiy daromadning 15% dan ko'proqini tashkil etadigan soliq to'lovchilarining realizatsiya summasi bojxona ma'lumotlari asosida avtomat shakllanadi. Bundan tashqari hisobot shaklining 2-chi ilovasining 0205 satrini brokerlik tashkilotlaridan tashqari soliq to'lovchilar tomonidan 0206 satrini vositachilik faoliyati hamda importi mavjud bo'lmagan soliq to'lovchilar tomonidan to'ldirilganda hisobotni yuborish cheklash bo'yicha mantiqiy cheklovlar o'rnatilgan. Hisob-kitobning soliq stavkasiga tuzatish kiritish bo'yicha hisob-kitob ma'lumotnomasi nomli 3-chi ilovada 3 yo'nalish bo'yicha soliq stavkasiga tuzatish kiritiladi. 020 satri Milliy reyestrga kiritilgan elektron tijorat subyektlari tomonidan to'ldiriladi. Milliy reyestrga kiritilmagan soliq to'lovchilar tomonidan to'ldirilganda mazkur hisobotni jo'natish cheklanadi. Eslatib o'tamiz. Bunda milliy reyestrga kiritilgan elektron tijorat subyektlari elektron tijorat orqali realizatsiya qilishdan tovarlarning hajmi jami tovarlar realizatsiyasi hajmidan 80% dan ko'proqni tashkil etganda 2% stavkadan foydalanishi mumkin bo'ladi. 050 satrda o'zini-o'zi band qilgan shaxslar uchun nazarda tutilgan faoliyat bilan shug'ullanuvchi oilaviy korxonalar tomonidan 0501 dan 0505 satrlarini qo'lda kiritilgan ma'lumotlar asosida foiz ko'rinishida avtomat shakllanadi. 060 satrda jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i hisoboti bo'yicha haqiqatda ishchilar sonidan kelib chiqib soliq to'lovchi tomonidan qo'lda to'ldiriladi. 070, 090 va 100 satrlarda yagona ishtirokchisi nogironlik bo'lgan shaxslarning jamoat birlashmalari, nuroniy jamg'armasi va O'zbekiston Chernobilchilari assotsiatsiyasi bo'lgan soliq to'lovchilar tomonidan to'ldiriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.